Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugun sizlar bilan navbatdagi amaliy mashg'ulotimizni boshlaymiz. Bugun sizlar bilan shartli va shartsiz chiziqli dasturlarni masalalarda ekstremlarni topishni ko'ramiz. Demak, ushbu darsimiz video zapis bo'ladi. Mikrofoninglarni o'chirib qo'yasizlar. Agar qanaqadir savolinglar bo'lsa, mikrofon yoqib savol berishingiz mumkin. Demek asosan demek prezentasiyada ishlaymiz. Tak. Demek shartli va shartsiz chiziqsiz dasturlash masalasining optimal yechimini topish noma'lumlarni yo'qotish usuli. Tak, mana birinchi masala z teng x y ko'paytirilgan x plus y minus 2 funksiyaning ekstremlarini toping. Shu funksiyaning ekstremlarini topish uchun biz o'sha ekstremlarni o'sha ikki o'zgaruvchili funksiyalarning ekstremlarini topishni ko'rgansizlar o'sha oliy matematika kursida. Ana shunda o'sha ekstremlarni topish uchun bizga o'sha berilgan mana shu ikki o'zgaruvchili funksiyaning xususiy hosillari kerak bo'ladi. O'sha xususiy hosillarni nolga tenglashtirib, uning kritik nuqtalarini topishimiz kerak bo'ladi. Demak, ushbu z funksiyadan mana shu z funksiyadan xususiy hosil olamiz. Demak, x bo'yicha hosilasi 2xy plus y kvadrat minus 2y. Y bo'yicha xususiy hosilasi x kvadrat plus 2xy minus 2x. Mana shu ikkalasini mana shu ikkita xususiy hosilani nolga tenglashtiramiz va mana shu sistemani yechamiz keyin. Ushbu sistemani yechsak kritik nuqtalar hosil bo'ladi. Ushbu kritik nuqtalar demak demak 0 0 nuqta birinchi kritik nuqta, 2 0 nuqta ikkinchi kritik nuqta, 0,2 nuqta 3-chi kritik nuqta hamda tak 2 taqsim 3 2 taqsim 3 bu 4-chi kritik nuqta. Endi mana shu barcha kritik nuqtalardagi qiymatlarni hisoblab topishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni ikkinchi tartibli xususiy hosillarga ana shu xususiy hosillariga mana shu har bir kritik nuqtaning qiymatlarini qo'yib chiqamiz. Tak. Demak, ikkinchi tartibli xususiy hosillarni olsak, misol uchun x bo'yicha ikkinchi tartibli xususiy hosillarni olsak, mana mana bu yerda 2y hosil bo'ladi. Buni a deb qabul qilamiz. Keyin x y bo'yicha ikkinchi tartibli xususiy hosilasini olsak, bu 2x plus 2y minus 2 ga teng. Buni b deymiz. Hamda bu y bo'yicha ikkinchi tartibli hosilasi demak 2x ga teng bo'ladi. Buni c deymiz. Mana shu 3 ta mana shu ikkinchi tartibli hosillarda har bitta mana shu kritik nuqtalarning qiymatlarini qo'yamiz. Bu degani misol uchun mana men bu y'ning o'rni mana birinchi nuqtani qaraydigan bo'lsak, y'ning o'rniga 0 qo'ysak, bu uje 0 bo'ladi. Mana y 0 ga teng-ku birinchi nuqtada. O'shaning uchun endi men bu yerda demak o'sha birinchi kritik nuqtani x o'rniga 0 qo'yamiz, y'ning o'rniga 0 qo'yamiz. Demak b minus 2 ga teng bo'ladi. Demak a 0 ga teng, b minus 2 ga teng, c demak bu yerda ham x o'rniga 0 ni qo'yadigan bo'lsak, demak 0 bo'ladi, c 0 ga teng. Demak a 0 ga teng, c 0 ga teng, b minus 2 ga teng bo'ladi. Mana shunday qilib har bitta kritik nuqtada mana shu a b c larni topib chiqamiz. Mana mana bu yerda как раз o'sha narsa topib qo'yilgan. Mana o'sha a c hamda b larni topib keyin o'rniga qo'yilgan. Mana mana bu ac minus b kvadrat degan deltani hisoblashimiz kerak bo'ladi. Agar mana shu delta 0 dan katta bo'lsa va o'sha 0 dan katta bo'lsa a ning o'sha boyagi
ko'rsatilgan mana mana bu a ning 0 dan katta yoki kichikligiga qarab turib uni maksimum yoki minimum deb olishimiz mumkin bo'ladi. Endi bu yerda mana birinchi kritik nuqtada demak bu deltani hisobladik, bu manfiy bo'ldi. Manfiy bo'lsa ekstrem mavjud emas. Tak ikkinchi nuqtada hisoblaganimizda ham manfiy chiqdi. Bunda ham ekstrem mavjud emas. 3-chi nuqtada ham manfiy chiqdi. Bunda ham ekstrem mavjud emas. Faqat 4-chi nuqtada mana delta demak 12 taqsim 9 ga teng bo'ldi. Bu musbat musbat bo'ldi. A ning o'zi musbat bo'lganligi uchun aynan mana shu nuqta minimum nuqtasi bo'ladi. Agar a manfiy bo'lganda edi, unda maksimum nuqta bo'lardi. Demak, mana shu nuqta bu minimum nuqtasi bo'ladi. A funksiyaning minimum qiymati esa o'sha mana shu x hamda y ni o'sha funksiyaga olib borib qo'ysak, mana mana bittagi x hamda y ga olib borib qo'ysak, o'sha minimum qiymat kelib chiqadi, -8/27. Demak, mana shu funksiyani mana ekstremga tekshirib funksiyani ekstremga tekshirib uni aniqladik. Demak, mana shu nuqtasi, bitta nuqtasi demak minimumga ega ekanligini. Tak, keyingi misol, endi 3 o'zgaruvchili funksiya, e'tibor beringlar, 3 ta o'zgaruvchisi bor, x1, x2, x3. Bu funksiyaning berilishi, mana shu funksiyaning ekstremlarini topamiz. Buning uchun esa o'sha boya aytganimdek, xususiy hosillarni olib chiqamiz. Mana shu berilgan funksiyaning x1 bo'yicha xususiy hosilasi, x2 bo'yicha xususiy hosilasi hamda x3 bo'yicha xususiy hosilasi. Endi mana shu sistemani yechib, bittagina kritik nuqta bor ekanligini aniqladik. Bu nuqta demak x1imiz 1/2 ga, x2 2/3 ga, x3imiz 4/3 ga teng bo'lgan bittagina statsionar o'sha kritik nuqta bor ekan. Endi mana shu nuqtani tekshiramiz. Uzr. Tak, mana shu nuqtani tekshiramiz. Hop, ekstremning yetarlik shartini tekshirish uchun GC matritsasini tuzamiz. Mana mana bu matritsa. Bu matritsa qayerdan tuzildi? Bu matritsa mana mana bu sistemadan tuzildi. Ya'ni x1, x2 hamda x3 larning oldidagi koeffitsiyentlardan tuziladi. Mana birinchi tenglamadan o'sha boyagi matritsaning birinchi satri yoziladi. Mana bu yerda x1 ning oldida koeffitsient -2, x2 bilan x3 ning oldida koeffitsient 0 ga teng. O'shaning uchun -2 0 0 bo'ladi birinchi satri. Mana -2 0 0. Ikkinchi satri ikkinchi tenglamadan kelib chiqadi. Mana mana bu yerdan demak x1 ning oldida koeffitsient 0 ga teng. x2 ning oldidagi koeffitsient -2 ga teng, x3 ning oldidagi koeffitsient 1 ga teng. Demak, 0 -2 1 bo'lishi kerak. Mana bu ikkinchi satri. Uchinchi satri o'sha uchinchi tenglamasidan kelib chiqadi. Mana shu demak matritsani tuzib olamiz. Endi bu sistemaning bosh minori mana shu matritsaning bosh minorlari sifatida -2, 4, -6 sonlar ketma-ketligi ishorasi almashinuvchi va -2 manfiydan boshlanadi. Demak, GC matritsasi manfiy aniqlangan. Va mana mana bu M nuqtamiz, funksiyamiz mana shu M nuqtada funksiyamiz maksimumga erishadi. Aynan mana shu GC matritsasi manfiy bo'lganligi uchun, mana mana bu manfiy bo'lganligi uchun bu demak maksimumga erishadi mana shu nuqtada. Hamda funksiyaning maksimum qiymati mana shunga teng bo'ladi. Demak bu yerda o'sha funksiyaning berilgan tenglamasida x1 ning o'rniga 1/2, x2 ning o'rniga 2/3, x3 ning o'rniga 4/3 qiymatlarini qo'yib hisoblab chiqdik. Demak 1/2/3 ga teng bo'ldi. Buni biz o'sha funksiyaning mana bu berilishiga, mana mana bu berilish qiymatiga mana shu mana shu funksiyani tenglamasida mana shu nuqtadagi qiymatida xullas funksiyaning. Tak, endi shartli ekstrem masalasini L'Hopital shartli ekstrem masalasini Lagrange usulida yechish. Demak mana funksiya berilgan hamda mana shu funksiyaning x manfiy
bo'lgan y manfiy bo'lgan hamda x va y ning yig'indisi minus 3 dan katta bo'ladigan sohadagi eng katta va eng kichik qiymatlarni toping, ya'ni supreme va infimum nuqtalarini toping degani, ya'ni eng katta eng kichik qiymatlarni toping. Xullas, mana shu sohani birinchi mana bu sohani chizib olamiz. Bu soha mana ma'naqa bo'ladi. Mana A, O, B mana shu uchburchakdan iborat. Mana shu soha e'tibor beringlar. Demak, x dan kichik degani mana bu x dan kichik, mana bu yog'i. Y dan kichik degani mana bu y o'qidan chap tomoni. Mana bu chiziq esa mana bu chizig'imiz bo'ladi. Agar teng deb olsak, mana shu chiziq bo'ladi va mana shu chiziqdan demak tepasi bo'ladi. Mana shu sohamiz o'sha bizga berilgan soha. Mana shu sohadagi mana bu funksiyaning eng katta va eng kichik qiymatlarini topishimiz kerak bo'ladi. Endi buning uchun boya aytganimizdek kritik nuqtasini topishimiz kerak. Buning uchun bizga xususiy hosillar kerak bo'ladi. Demak, funksiyamiz berilgan funksiyamiz ikki o'zgaruvchili, x hamda y o'zgaruvchisi bor. Demak, biz x va y bo'yicha xususiy hosillar olamiz. Mana o'sha xususiy hosillar va ushbu xususiy hosillardan keyin biz mana shu sistemani yechib kritik nuqtalarni topishimiz kerak. Bunday kritik nuqtalar faqat bittagina ekan. U ham bo'lsa -1 -1 degan kritik nuqtasi bor ekan. Endi ana shu berilgan funksiyaning soha chegaralarida tekshirish kerak bo'ladi. O'sha noma'lumlarni yo'qotish usuliga o'xshash AO chegara chizig'ida y teng 0 dan z teng x kvadrat plus x bir o'zgaruvchili funksiyaga ega bo'lamiz. Y ga ya'ni 0 beryapmiz. Y ga nima uchun 0 beryapmiz? Mana bu yerda y 0 ga teng. Mana shu chegara-ku, mana OX o'qi bor-ku, mana shu o'qi mana shu sohaning chegarasi. Mana shu chegaradagi qiymatini ko'rmoqchimizda funksiyaning. Ushbu chegarada demak y 0 ga teng, ya'ni mana bu funksiyada y ning o'rniga 0 bersam, u holda mana bu qani edi? Mana bu hosil bo'ladi. Y ga 0 bersam. Xo'p. Keyin mana bu ikkinchi keyingi uzr. Demak x bo'yicha hosilasi 0 ga teng bo'lishi uchun, ya'ni y 0 ga teng bo'lganda mana bu y ning o'rniga 0 qo'yganimizda 2x plus 1 hosil bo'ladi. Ana shu 2x plus 1 0 ga teng bo'lishi uchun x ning qiymati -1/2 ga teng bo'lishi kerak. Demak, mana shu tenglamani qanoatlantiradigan kritik nuqtamiz -1/2 0 bo'ladi. Mana bu nuqtani topdik. Keyin keyingi chegarani qaraymiz. Keyingi chegaramiz bu mana bu chegara y o'qi. Y o'qi bu chegaramizda, demak x 0 ga teng. Demak x 0 ga teng deb olamiz. X 0 ga teng desak, funksiyamizning ko'rinishi mana bunaqa bo'ladi. X o'rniga 0 qo'ysak, demak y ni topsak, mana bu ikki nima xususiy hosilasida x ga 0 qo'yib y ni topsak, bu y ga 1 -1/2 ga teng bo'ladi. Demak, 0 -1/2 bu ham kritik nuqta. Mana 1, 2 ta kritik nuqta, mana bu bilan 3 ta kritik nuqta hozircha. Keyin keyingi chegarasi funksiyaning bu mana bu chegara. Mana shu chegara, e'tibor beringlar. Tak mana shu chegarada demak tenglamasi funksiyani tenglamasi demak -3 -x y ga teng, ya'ni mana bunga e'tibor beringlar. Mana bu yerdan demak y ni topadigan bo'lsak, x bu yoqqa o'tib ketsa -3 -x bo'ladi y. O'shaning uchun y teng mana shunday tenglama bo'ladi. Boyagi to'g'ri chiziqni tenglamasida bu. Ana shu, demak chegarada funksiyamiz mana bunaqa bo'lar ekan. Mana shu funksiya. Bu yerda demak
Mana shu funksiyani tekshiramiz. Demak, bundan demak x bo'yicha hosil olsak, mana bunaqa bo'lib qoladi. Hamda bu yerdan x ni topadigan bo'lsak, bu minus 3 taqsim 2 bo'ladi. Aynan mana shu minus 3 taqsim 2 ni mamutga qo'ysak, minus 3 taqsim 2 ni unda y hosil bo'ladi. Y ga minus 3 taqsim 2 ga teng ekan. Mana shu kritik nuqta. Demek bu yana bitta 4-chi kritik nokta bo'ldi. Demek 1, 2, 3, 4 ta kritik noktadan topdik. Ana shu 4 ta kritik noktada endi funksiyaning qiymatlarini hisoblab chiqamiz. O'sha boyagi misol boshida berilgan mana mana bu yerga mana shu z da x hamda y larning o'rniga o'sha kritik noktadagi qiymatlarni qo'yib chiqamiz. Mana mana bu yerda qo'yib chiqib hisoblangan. Mana shu kritik nuqtalarda hamda ana shu nima deydi? O'sha sohaning uchlari bor. Sohaning uchlari. Mana mana bu A nuqta, mana bu O nuqta, koordinata boshi hamda mana B nuqta. Mana shu uchlardagi qiymatlarini ham qo'yib chiqamiz. O'sha eng katta, eng kichik qiymatlarni topish uchun funksiyaning demak kritik nuqtalardagi qiymatlarini hisoblaymiz hamda mana shu sohaning uchlardagi qiymatlarini hisoblaymiz. Agar esingizda bo'lsa, anu bir o'zgaruvchi funksiyalarda o'shanaqa nimasini topadigan bo'lsak, eng katta eng kichik qiymatini topadigan bo'lsak, bitta oraliq beriladi-da, o'sha oraliqdagi eng katta eng kichik qiymatini topish uchun o'sha oraliqqa tushadigan o'sha oraliqning ichidagi kritik nuqtalari hamda o'sha oraliqning chegaralaridagi qiymatlari ham hisoblanadi. Xuddi shunga o'xshash, bu yerda o'sha mana shu sohaning chegaralaridagi qiymatlari ham hisoblanish kerak. Demak, mana demak 4 ta kritik nuqta hamda 3 ta uchi bor, 3 ta burchak bor. Ana shulardagi qiymatlarni hisoblab chiqdik. Ushbu qiymatlarni hisoblab chiqqandan keyin ularning ichidan eng kattasi va eng kichigini ajratamiz. Demak, eng kattasi bu 6 ga teng ekan. Bu ikkita joyda bor ekan bu qiymat. Hamda eng kichigi bu tak minus 1 ga teng ekan. Minus 1 ga teng. Bu demak o'sha kritik nuqta edi. Mana 1 emas, mana minus 1 bo'lishi kerak. Xullas funksiyaning eng katta qiymati 6 ga teng, eng kichik qiymati esa minus 1 ga teng ekan. Tak, endi keyingi masala, iqtisodiy masala e'tibor beringlar. Tak, fuqaro Ahmedov 100 birlik miqdordan ko'p bo'lmagan pulni bankka qo'ymoqchi. Bank ikki xil sarmoyalar, ya'ni fiklat qabul qiladi. Ikki xil sarmoya qabul qiladi bank. Demak, ikki xil sarmoya qabul qiladi. Birinchi xil ko'rinishdagi depozitda pul mablag'i 2 yilda 2 yilga qo'yiladi va yiliga 20% dan ko'payadi. Demak, 2 yil muddatga qo'yiladi. Birinchisida hamda u yiliga 20% dan ko'payadi. Ikkinchisida esa ikkinchi turdagi depozitda qo'yilgan mablag' yiliga 25% ga ko'payadi, lekin 2 yildan keyin olish mumkin. 2 yilgacha uni olib bo'lmaydi. Demak, o'sha fuqaro Ahmedovning x mablag'dan ko'radigan foyda funksiyasi mana mana bu x funksiyada berilgan. 3 taqsim 5 ning t darajasi ko'paytirilgan n ko'paytirilgan x. Mana shu ko'rinishga ega funksiyasi. Bu yerda mana bu t vaqt, ya'ni o'sha yillarda berilgan bo'lsa, agar birligimiz yillarda berilsa, misol uchun 2 yil deyaptimi, 2 ga teng bo'ladi. Agar oylarda, endi mana kreditda ko'proq oylarda anaqa qilishadi, balki bu yerda ham shunaqa bo'lsa, agar oylarda bo'lsa, unda o'sha 2 yilni oylarga aylantirib o'sha 24 bo'ladi yoki kunlik ham bo'lishi mumkin. Yiliga 365 kunni hisoblab turib 2 yilga qo'yib yuborishadi. O'shanda fuqaro Ahmedov pullarni qanday optimal joylashtirishini aniqlang deyapti. Ya'ni qancha pulini qaysi depozitga qo'ygani ma'qul. Mana shuni aniqlashimiz kerak bo'ladi. Qancha pulini
qaysi depozitga quysa eng ko'p foyda oladi o'sha fuqaro. Ana shu narsani biz aniqlashimiz kerak bo'ladi. Endi masalani formalizatsiya qilish kerak. Bu degani o'sha o'zgaruvchilarni aniqlashtirishimiz kerak. Qaysi anaqa bizda o'zgaruvchi bo'ladi. Keyin chegaraviy shartlarni qo'yishimiz kerak, maqsad funksiyasini aniqlashimiz kerak hamda aynan o'sha maqsad funksiyasining effektivlik ko'rsatkichini ifodalash kerak bo'ladi. Ya'ni eng effektiv, eng foyda ko'p bo'ladigan maqsad funksiyasini aniqlashimiz kerak bo'ladi. Так, endi demak, o'zgaruvchilar X va Y o'zgaruvchilarini kiritamiz. Ushbu X va Y o'zgaruvchilarga mos ravishda birinchi va ikkinchi tur depozitlarga qo'yiladigan pul miqdorlarini kiritamiz. Demak, X bu birinchi turdagi depozitga qo'yiladigan pulning miqdori qanchadir? $1000 misol uchun. Y esa ikkinchi depozitga qo'yiladigan pul miqdori. Так, chegaraviy shartlar. Demak, qo'yiladigan pullar 100 birlik miqdordan ortiq bo'lmasligi kerak. O'sha 100 birlikgacha pul qo'ymoqchi. Bu degani birinchi depozitga va ikkinchi depozitga qo'yiladigan pullarni общий hisoblab qo'shganda 100 dan oshmaslik kerak degani. Mana mana bu. Bu bitta chegaraviy shart, ya'ni x, y ning yig'indisi 100 dan oshmaslik kerak. Bundan tashqari ana shu x bilan y'larni o'zi endi u pulning miqdori bo'lgani uchun u manfiy bo'lmaydi. Musbat bo'lish kerak. Demak, x musbat, y musbat degan shartlarni ham kiritamiz. Так, ana endi effektivlik ko'rsatkichi. Albatta, o'sha fuqaro pul mablag'laridan maksimal foyda ko'rishni xohlaydi. Buning uchun esa u 3 marta pul olgan bo'ladi. E'tibor beringlar. 3 marta pul oladi. O'zi 2 marta qo'yilyapti, lekin 3 marta pul oladi. Bu nima degani? Bu degani birinchi marta pullarni depozitga qo'ygandan, depozitga qo'yadi va undan qolgan qismini olgandek bo'ladi o'ziga. Bu summa esa o'sha 100 dan x hamda y ni ayrilganiga teng bo'ladi. Ya'ni x ni qanchadir birinchi depozitga qo'ydi, y ni ikkinchi depozitga qo'ydida i o'zida qanchadir qoldi. Ana shu qolgan pulni bu birinchi marta olingan pul deb qaraladi. Ana shu birinchi olingan puldan keladigan foyda esa mana ma'lumga teng bo'ladi. Boyaga u funksiya bor edi-ku. Mana mana bu u funksiya. Mana shu u funksiyaga biz qo'ydik t, n, x larning o'rniga o'sha birinchi pul oladigandagi qiymatlarini qo'ydik. Mana ma'lumdek bo'ladi. Так, endi ikkinchi marta bu birinchi yil oxirida birinchi tur depozitdan mana shuncha pul oladi. Demak, birinchi tur depozitdan birinchi yilning oxirida mana shuncha pul oladi. Hamda o'sha pulning foydaliligi mana ma'munaqa ko'rinishda bo'ladi. Bu foydasi, o'sha olinayotgan pulning foydasi. Va nihoyat ikkinchi yilning oxirida ikkinchi turdagi depozitdan ma'muncha pul oladi. Bu ikkinchi depozitdan olinayotgan pul. Hamda mana shuning foydaliligi ma'munga teng. Foydasi mana shunga teng. Shunday qilib jami foydalarni qo'shib chiqsak, demak bu yerda 3 ta foyda bor. Mana bu demak 3-chi foyda, bu 2-chi foyda, 1-chi foyda esa mana mana bu edi, mana mana bu. Mana shu 3 ta foydani qo'shsak mana mana bu hosil bo'ladi. Bu o'sha fuqaroning oladigan maksimal foydasi bu. Abduxalilov, mikrofonni o'chirib qo'ying iltimos. Xalaqit beryapsiz. Rahmat. Ma aytmasam o'chirmaysizlarmi? Demak, mana shu o'sha 3 ta foydaning yig'indisi o'sha fuqaroning umumiy ko'radigan foydasi bo'ladi. Bu o'sha maqsad funksiyasi.
ne beradi. Aynan mana shu foyda maksimal bo'lish kerak. Ya'ni eng yuqori bo'lish kerak degani. Aynan mana shu funksiyaning maksimumni topishimiz kerak degani bu. Mana shu funksiyaning maksimumni topishimiz kerak. X nimaga teng bo'ladi? Y nimaga teng bo'ladi? Mana shu funksiya eng maksimum bo'lishi uchun. Mana shu narsani aniqlashimiz kerak. Bizda mana bu chegaralar bor edi. Tak, endi buni aniqlash uchun Lagrange'ning ko'paytuvchilar usulidan foydalanish kerak bo'ladi. Buning uchun esa bizga Lagrange funksiyasini tuzib olishimiz kerak. Mana mana bu o'sha Lagrange funksiyasi. Lagrange funksiyasi. Lagrange funksiyasining igar nuqtasi x hamda y bo'yicha funksiya maksimumga ega bo'ladi. Ana shu x hamda y ning o'sha igar nuqtasining nima deydi, qiymatini, ya'ni nuqtaning koordinatlarini topishimiz kerak bo'ladi. Lambda bo'yicha esa minimumga erishadigan nuqta bo'ladi. Demak, maqsad funksiyasini aniqlanish sohasida demak, x musbat, y musbat hamda yig'indisi 100 ga teng emas degan shartlar bor. Hamda nima deydi, yig'indisi kichik, 100 dan kichik. Demak, mana shu shartlardan foydalansak, u holda tengsizligi o'sha nima deydi, o'sha Lagrange funksiyasidan xususiy hosil olsak, x bo'yicha, y bo'yicha hamda lambda bo'yicha 3 ta o'zgaruvchi bor bu yerda. 3 ta o'zgaruvchi bo'yicha xususiy hosillarni olib 0 ga tenglashtirsak, mana mana bu tengsiz sistema hosil bo'ladi. E'tibor beringlar. Demak, birinchisi x bo'yicha olingan xususiy hosillarni 0 ga tenglashtiryapmiz. Mana mana bu funksiyadan. Lagrange funksiyasidan. Ikkinchisida y bo'yicha xususiy hosillarni 0 ga tenglashtiryapmiz. Uchinchisida lambda bo'yicha xususiy hosillarni 0 ga tenglashtiryapmiz. Ushbu sistemani yechsak, lambda 0 ga teng, x ma'minga, y ma'minga teng ekanligini ko'rishimiz mumkin. O'sha sistemani yechib chiqsak, demak, lambda x hamda y larning qiymatlari aniq bo'ldi. Bu degani, o'sha fuqaro qo'lidagi o'sha mablag'ning mana shuncha qismini, mana shunchasini, bu degani 31% degan taxminan, mana shunchasini birinchi depozitga qo'yish kerak. Ma'minchasini esa ikkinchi deb 18%ini ikkinchi depozitga qo'yish kerak degani. Qolgan qismini esa o'zi o'sha quyayotgan vaqtida o'zi foydalanish kerak. Demak, 31%ini birinchi depozitga, 18%ini ikkinchi depozitga qo'ysa, demak bu bo'ladi, qancha bo'ladi? 49% bo'ladimi? 51% pulini o'zi o'sha yerda depozitga qo'ymasdan o'zi ishlatish kerak bo'ladi. Mana shu masalaning yechimi. Demak, o'sha boyagi Lagrange funksiyasi boyagi maqsad funksiyasi bor edi-ku. Mana bu. Mana bu maqsad funksiyasi maksimum qiymat qabul qilish uchun, maksimum qiymat qabul qilish uchun x ma'minga, y ma'minga teng bo'lish kerak ekan. Bu o'sha maqsad funksiyasining ekstremum, ya'ni maksimum. Tak, qanaqa savolinglar bor, so'ranglar. Mana shu edi men bugun sizlarga gapirmoqchi bo'lgan narsalarim. Savollar. Mavzularni ketma-ketligini tushunmadim. Mavzularni ketma-ketligini tashlab bera olasizmi, domla? Ha, tashlab beraman. O'tilayotgan mavzularni. Ha, tashlab beraman. O'sha prezentatsiya uchalasini ham tashlab beraman. Rahmat. Xo'p, yana qanaqa savolinglar bor? Так, Starsda kim edi bizda? Nega? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bizga anaqa el falani bermadi hali. El ham bermadi. Yo'q. Bo'ldi, bugun erta beramiz. Bo'ldi, salom. Ishlab topishingiz kerak. Aha, o'sha guruhpaga tashlayman bugun erta. Anu vaqti o'sha yakunigacha-da, to'g'rimi? Ha, yakuniga geç. Böyle.
Hop. Keyin starsta kim? Nega davomat past? 10 tagina odam o'tiribdi darsda. Qolganlar qani? Tak, agar savollar bo'lmasa darsimizni tugatamiz. Xayr, salomat bo'linglar.